assalomu alaykum va rahmatulloh mo'minlar. Hozirgi aytadigan mavzum, yaqinda shunaqa videoni ko'rdim va odamlar ko'rishdiki, Makkaga qor yoqqan deb. Men bunga ishonmayman. O'sha fitna qilgan odamlarga hayron qolaman. Hozir mana shu Makkada 30 yildan oshiq yashagan bir hoji bobodan so'rayman. U kishi ana shu yerda mana shu binoda gilam sotadilar. Gilam purush. O'sha kishi mashalloh aldamaydilar. O'sha kishini gapini eshitasizlar. Makkada qor yoqqanmi, yog'maganmi? Hozir videomda oxirigacha ko'rib boringlar. Xayrlashmasizlar. Mana assalomu alaykum, mana Ashita hoji bobo, mana gilam sotadilar Makkada. Hozir inshaalloh shu kishidan so'raymiz. Bi iznillah. Assalomu alaykum hoji bobo. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Mana sizni hozir hamma o'zbeklar, tojikistonliklar ko'radi. Hozir bizda shunaqa gap fitna bo'ldiki, Makkaga qor yoqqan deb. Mana siz do'l yoqqan. Do'l yoqqan, lekin o'shani bular tarjida janozada o'qiydi-ku. To'bul abiyat bilan. Ha. Tar nima? Duoda. Lekin Toifda, Tabukda yo'g'ladim eshitib. Toifda o'zim ko'rdim. Nimani ko'rdingiz Toifda? Qor bor edi, qor. Qor o'zi Toifda qor yoqadi o'zi. Ha, ba'zi zamonda u ham. Ha, ba'zi zamonda Toifda, ya'ni Toif o'zi nima, lekin bu yerda hozir gap ketyaptiki, Makkaga siz 42 yildan beri shu yerda yashaysiz, ha? Hozir endi biz tasodif bir joyga borib ko'rmagan bo'lsak, yo biz ko'proq Toifda yashaganmiz. Biz qorni bu yerda ko'rmadik. Makka mukarramada. Eshitdingiz, Makka mukarramada 42 yildan beri yashaydilar, qorni ko'rmaganlar. O'shaning uchun do'l yoqqan, muz bor. Ha, do'l yoqqan, muz yoqqan, yomg'ir, sellar keladi, to'g'rimi? Lekin mana bu Tabukka, aso iyar o'sha Iordaniyan chegarasiga o'sha Suriya hududlarida yoqqan deb ko'rsatadi televizorlarda ham. Ha, lekin mana o'shaning uchun Makkada qor yoqqan yo'q. Lekin Saudiya ham katta chegaralar bo'l, Suriyaga, Iroqqa, u taraflarga qor yoqqan. Shu Iroqqa yaqinda qor yoqqan, o'sha Saidi shiyalarni joyi, shiyalarni joylariga. Iroq endi Eronga yaqin. Iroq Eronga yaqin qor yoqadi. Qor yoqadi qayam. O'shaning uchun aloqasi mana bizda qor yo'q. Endi odamlar bizni tushunmaydi. Makkani masjidini, Masjidil Haram bilan Iroqdagi Karbaladagi shiyalarni masjidini farqiga bormaydi. Chunki o'shanga bir xillar Masjidil Haram bilan shiyalarni nimasiga bilmaydi-ku, bir xillar kelmagan bilmaydi. Astag'furulloh. Bu Masjidil Haram, Ka'ba. Astag'furulloh. Ana shuning uchun mana bu sizlarga katta dalil bo'ldi. Alhamdulillah. O'shaning uchun lekin Alloh qodir. Xohlasa qora yog'diradi. Xohlasa-da Alloh taolo. Hammasi loshak, ya'ni u Alloh taoladan. Xohlasa qor yo, xohlasa do'l, xohlasa alov yog'diradi. U Allohdan hamma narsa. Mana qachon ota-onalaring Makkaga kelsa, shu hoji bobodan kelib, yaxshi gilamlar bor, yaxshi joy namozlar bor. Ham bu kishi kitaysiki narsa sotmaydilar. Hammasi mashalloh turetski, Yevropada to'qilgan joy namozlar bor, Turkiyaniki. Lekin Jidda ham yaxshi narsalari bor. Bitta assalomu alaykum ning hammaga hoji bobo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mashalloh. Salomat bo'linglar. Hurmat bilan Baxtiyor Makka shahridan. Xos musulmonlar uchun assalomu alaykum.